Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana sizlar uchun ratan stol stullarni olib chiqib qo'ydik. Mana o'zimiz oltitalik mana stol stullarimiz yonida turibdi. Bular ham bemalol kelib ko'rib olaman deganlar kelib ko'rib olishi mumkin. Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahri, Qumtepa bozoridamiz joyimiz. Xo'p, bu stol stullarimiz narxlariga keladigan bo'lsak, 3 million so'm. Bitta ko'ringlar, mana qanaqa baquvvatligini. Oynalari каленый bo'ladi. Mana akamiz 65 kilolar. 65 kilo yuk bilan chiqqanlarida ham hech narsa bo'lmaydi. Bemalol ko'taradi. 100% garantiyali narsa. Xohlasanglar, har xil расцветка lari ham bor, har xil dizaynlari ham bor. Bu dizaynlarimizni narxi 4 million so'm qilib beramiz oltitaligi. Bu dizaynlarimizni 3 million so'm qilib beramiz oltitaligi. Xohlasanglar, xonani stolini yumaloq qilib qilib bersak agar, 3,5 million so'm bo'ladi narxi. Xo'p, mana bulardan ham har xil расцветка larimiz bor. Agar to'rtburchak stoli bilan olamiz desanglar, 3 million so'mdan qilib beramiz. Mana har xil расцветка lari bor. Bemalol Telegramdan yozsanglar ko'rsatilgan nomerlarga, sizlarga kataloglarimizni tashlab beramiz. Qaysi biri yoqsa, bemalol olsanglar bo'ladi. Xohlasanglar, ratandan orom stollarimiz ham bor. Xohlovchilar uchun agar bu ratan orom stolimiz yoqib qoladigan bo'lsa, 1 million 600 ming so'm qilib beramiz. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Joyiga qarab kelishgan holatda доставка larimiz pulli bo'ladi. Ko'rsatilgan nomerlarga aloqaga chiqinglar, chiroyli narxlarda yetkazib o'rnatib beramiz.